Men Abdurahim Omarjona. Men bolalarimdan, bebi Maryam olishimdan maqsadim shu bolalarim tez-tez kasal bo'lib turardi, tishlarini g'ijirlatardi, og'zlaridan yit kelardi. Hozir hammasi yaxshi. Mahsulot ichirganingizdan so'ng qanday o'zgarishlar sezdingiz? Shu hammasi shu tishlarini, og'zlarini hidlari kelardi, tishlarini g'ijirlatardi. Keyin ko'p kasal bo'lardi. Hozir yo'q. Bir oydan beri ichiryapman. Bir oydan beri kasal bo'lmoqda. Baby Mari mahsulot haqida qayerdan bilib oldingiz? Instagram orqasidan zakaz qildim. Oldimda zakaz qilib ketdim. Mutaxassislarimiz doimiy ravishda sizdan xabar olib turishadimi? Xabar olib turishadi. Bir oyga bir marta, 20 kunga bir marta telefon qilib xabar olib turishadi. Sizlarga Baby Mari mahsuloti yoqadimi? Juda ham yoqadi. Nimasi bilan yoqadi? Shirinligi, Baby Mari'ndan olmali mazaliklar keladi.